Assalomu alaykum. Oo, bugun yana har kun taroziga chiqamiz. Bugun yana 1 kilo. Necha kilo? 1 kilo. Oy! Gap bo'lishi mumkin emas. Bolalar ko'ra olmayapti. Bitta hoshida odam, rahbarlar o'zi, kuratorlar yana 1 kilo. Kayfiyat yaxshimi? Yaxshi. Молодец. Uxlab qolding. Bo'cha yaxshi bo'lib qoldi. Allohga behisob shukr. Bahrom, lekin natija, bitta narsani aytib o'taman. Bahrom uyat bo'lsa ham, xafa bo'lma, mana bu joylar qoraygan edi. Ana shu narsa insulindan ketyapti, to'g'rimi? Yoqimli ishtaha. Meniki ham mana. Hoshida odamniki ham. Demak, bugungi обед завтрак imizni ikkita donadan tuxumni oqi va albatta Food Startdan ajoyib каша lar. Qani? Suvlar bilan. Yoqimli ishtaha, bolalar, tez tez yeymiz, заниматься ga o'tib ketamiz. Bu yoqda ovqat alohida edi. Yo'q, каша si yeversin, yeversin каша si. Natijalar zo'r. Xudo xolasa, birinchida тренировочный, proyektniki emas bu, тренировочный taroz, hamma o'tadi, bittadan tashqari. Bitta odam ketadi. Sarg'in.